Assalomu alaykum hammaga. Mazali shirinliklar kanalimizga xush kelibsiz. Bu safar sizlar bilan noodatiy usulda tuxumli kartoshkali pizza tayyorlaymiz. Juda ham to'yimli pizza bo'ladi. Ishimizni esa masalliqlarini tozalashdan boshlaymiz. 5 dona kartoshkani tozalab, qirqishdan o'tkazib olamiz. 5 dona kartoshka taxminan 800 gram kartoshka bo'ladi. Kartoshkamiz tayyor bo'lganidan keyin 4 dona tuxumni chaqib olamiz va tuz solamiz tabga ko'ra va aralashtirib olamiz. Aralashtirib bo'lganimizdan keyin kartoshkamizni ustiga sovib olamiz va ketidan 4 osh qoshiq un solamiz. Boshida 2ta soldim, keyin esa yana 2ta osh qoshiq qo'shimcha qildim. Ziravorlardan solamiz. Xohlagan ziravorlardan solchimiz mumkin, o'zimiz suygan va aralashtirib olamiz. Ushbu retsept bo'yicha 2ta tavada pizza tayyorladim. Bittasi 28 cm'lik tava, ikkinchisi esa 26 cm'lik tavada tayyorladim. Tavamızga 50 ml sariyog' solamiz. O'simlik yog'idan solsak ham bo'ladi. Va kartoshkali aralashmamizdan yetarlicha solamiz. Hamma yerga yetadigan qilib yoyib olamiz. O'rta olovda olovni yoqib, qopqog'ini yopib, tavani qo'yamiz pishirishga 20 daqiqa taxminan. Bu arada pizzaga soladigan sousini tayyorlab olamiz. Buning uchun tomat pastasi, 1 choy qoshiq oregano, ziravor solamiz, ozgina tuz solamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Tavamızı orqasi qizarganidan keyin teskariga o'girib olamiz va u tarafini ham yaxshilab qizartiramiz. Bu arada esa qizarib chiqqan ustiga tomat pastamizdan solamiz, sousimizdan. Va xohishimizga ko'ra kolbasadan solishimiz mumkin yoki qiymani qovurib solishimiz mumkin. Xohlagan masalligimizdan solishimiz mumkin. Va pomidorlardan teramiz. Qirg'ichdan o'tkazilgan pishloq solamiz. Ve yana 15-20 daqiqaga qopqog'ini yopib pishirishga qo'yamiz. Mana noodatiy usulda pizzamiz ham tayyor bo'ldi. Juda ham to'yimli va barakali taom bo'ladi. Hammaga yoqimli ishtaha. Video retseptimiz yoqqan bo'lsa, albatta har doimgidek like va izohlaringizni kutib qolaman. Mazali shirinliklarni boshqa internet tarmoqlarda, shuningdek Instagram, Facebook, hatto TikTokda ham kuzatishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.